Assalomu alaykum, hurmatli Samarqand ahli, aziz mehmonlar. Bugun siz azizlar bilan barchamiz uchun qadrli bo'lgan Samarqandning yangi qiyofasini belgilab beradigan muhtasham majmua Buyuk İpak Yo'li xalqaro turizm markazining tantanali ochilish marosimida uchrashib turganimdan xursandman. Hozir kirishdan oldin oqsoqollar bilan uchrashib, ko'p narsalarni esladik. Mana bu yerda birga Samarqandda ishlagan paytimizda ko'p niyatlar qildik. Lekin bunday qisqa vaqtda mana shunday Samarqandni yangidan quramiz deb biz o'ylaganimiz ham yo'q edi. Shuning uchun mana oqsoqollarning duosini olib, keyin oldlaringa kirdim. Men yana bir marta mana shu Samarqand ahlidan ko'p narsa o'rganganman. Mana shu fursatdan foydalanib, yana butun Samarqand ahliga o'zimni chin minnatdorchilik bildirmoqchiman.